Yangi loyiha. Radio boshlovchi Bekzod G'ofurov. Xonanda Shohrux Mirzo G'aniyev. Tor doirada, tor va doira. Yana bir kere assalomu alaykum bizni tinglayotganlar, barchangizga yaxshi kayfiyat hamroq bo'lishini tilagan holatda bugungi tor doira dasturimizni endi ham ochiq deb e'lon qildik. Endi ham boshladik. Endi ham boshladik. Va'da berib o'tganimizdek, mana studiyamiz mehmoni ustozimiz Andijon Nuqshovoz xonandasi, aktyori, kaskadyori, prodyuseri. Xullas juda ham ko'p ta'riflarga ega bo'lgan san'atkor Shavkat Jayron ustozimiz. Xush kelibsiz avvalo ustoz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sog'ligingiz yaxshimi? Uzr bendaligi ozgina hali to'xtalishda qoldi. Farg'ona o'zgarib ketibdi hali. Faqat shu Toshkentga yoki boshqa joyga o'tib ketdik. Farg'onada to'xtasak ham biroq kutib olgan bo'ladi. Chunki kutadi shu ko'rishib o'tiramiz-da ketaribmiz endi hozir o'zimiz qidirishga to'g'ri kelib. Yo, endi yangi O'zbekistonda hozir ko'chalari ham yangi bo'lib ketdi. Juda ham chiroyli bo'lib ketdi. Lekin biz shuni yopdik. Shunaqa gaplar bilan yopdik. Mabodo qo'yishlari mumkin. Haqiqatni yopishlar buni. Haqiqatni yopishsa xudo xolasa. Yaxshi. Avvalo rahmat. Taklifimizga yo'q demasdan tashrif buyurganingiz uchun shuncha ishlardan ortib bizni radioga qadam ranjida qilganingizdan juda ham xursand bo'ldim. Joningizlar sog' bo'lsin. Rahmat. Avvalo haligi shu eslab shu ustozim bor deb mana Shohruzni men san'atlarini ham juda yaxshi ko'raman. Sizni ham efirlaringizni ko'p tinglayman. Rahmat. Shu Shohruxga ham ko'p gapirgan bo'lardim. Buni san'ati ham juda alaqada. Bir yaxshi ko'raman. Men o'zim muxlisman o'zi. Ochiq. Rahmat. Bari talantlilar deganmiz ustoz. Ha, shu talantli bolalarga ilohim bilan ko'rsatmasin. Salomat bo'lingiz. Endi biz bu tor doira eshitirishida juda bir an'anaviy savollar bermaymiz. Faqat shu tor doirada gaplashiladigan uski guruh deydi-yu, o'zingizga. Shunaqa savollar, haligi qachon san'atga kirib kelgansiz? Shunaqa savollar yo'q. Faqat qiziqarli bir kayfiyat bob savollar. Bizda aniqroq keyin g'iybat ham yo'q. Sababi haligi hazil mutoyiba bor joyda g'iybat ham yo'q bo'lar ekan. Hali ustozlardan ham eshitib oldik. Shuning uchun savollarimiz juda ham o'ta qiynaman emas, faqat o'sha qiziqarli holatlar, voqealar, bir ish jarayonlari haqida, yangiliklar haqida aniqroq suhbatlashamiz. Endi hozir Shavkat aka o'zlari yolg'iz kelmaganlar studiyamizga. Yonlarida ikkita pahlavondek bir yaqinlari, do'stlari bor. Shular haqida ham bir tanishtirib o'tsangiz ustoz. Xo'p bo'ladi. Bu yerda mana Ravshanbek Mamajonov eng zo'r gitarist. Shu o'zimizni eng O'zbekiston xalq artistlari bilan hammalarda xizmat qilgan inson. Meni og'aynim bular birga katta bo'lganmiz. Meni yonimda hali qanotim deydi-yu, hali o'ng qanotim deydi-yu, mana shunaqa. Ravshan Mamajonov. Bu yerda chap tomonda mana chap qanotingiz. Chap qanotim G'ayratbek Mo'minov. O'zbekistonda nomer 1 sochchi desam, menimcha Shohruh ham biladi, boshqa hamma bilsa kerak buni. Hozir tanishdik. Ikkalasi usta shogirdlar bilan. Men hozir yana bitta narsani eshitib turgan muxlislarga aytmoqchiman. Roshan akam ham, G'ayrat akam ham ijtimoiy tarmoqda sozandalar orasida zvezda hisoblanishadi. To'g'ri. Eng taniqli xonandalar bilan birgalikda ijod qilishadi va ularni chalgan musiqalarini, chalgan sozning mahoratlarini biz shaxsan o'zim kuzatib boraman. To'g'ri, uzoq bo'lsin. Sizlar ham xush kelibsizlar. G'ayrat aka, Roshan aka, yaxshi ham 2 kishi bilan kelsak-a, 4 kishi bilan kelganingizda chap oyog'im, o'ng oyog'im o'tib ketib qolarga. Chap qanotim, o'ng qanotim bo'lib ketardi endi, to'g'ri. Ular ikkalasi o'zaligi hammasini bajarib oladigan bo'ldi. Yaxshi. Endi ustoz, birinchi beradigan savolim shundan iboratki, mana Shavkat Jayron deganda biz o'sha ancha yillar oldin xonandani, sozandani bilardik-da. To'g'ri. Va bir ma'lum vaqtdan keyin kino sanoatiga o'tib ketgan xonanda deb bildik. Endi bunga yarash o'ziga yarasha sabablari bo'lishi mumkin. Albatta, albatta. Balki qo'shiqchilik san'ati qaysidir ma'noda sizga to'g'ri kelmay qoldi-yu. Deylik, mayli topish tushda deylik. Ha. Misol uchun, topish tushda deylik yoki to'ylar sabab, kamligi sabab balki kino sanoatini puli, mablag'i bal yuqoriroq bo'lishi uchun shu sabablarni avvalo o'rgansak, gaplashsak va undan keyin sizni yanada bir yaqinroq tanishtirishga harakat qilamiz.
Bo'ldi, bo'ldi. Men birinchi o'zi asli shu haligi Michael Jacksonni haligi haligi Ujis klipi bor edi. Esingizlar ding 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 15 minutli 20 minutli atrofida klip bo'lganda, boshda film bo'lgan, film bo'lib turib, hali ma'no chiqib turib, i klip bo'lib ketgan oxiri. Men o'zi u kino xayolimda ham yo'q edi. Shunaqa qilmoqchi bo'ldim o'zimcha endi. Fantaziya tug'ildi shunda. Fantaziya tug'ildi-da, shuni qilaman dedim, endi ujus qilmadim. Lekin bizda endi sharoitlar unaqaligi, krimlar yo'q, unaqa bizda unaqa narsalar rivojlanmagan. Odamlar qanaqa qabul qiladi degan fikr ham bo'ldi-da. Lekin o'sha oy stullarga 25 minutlik bir 20 minutlik haligi sujet qildim. Sujetni oldim-da. Keyin 5 minutda oxirida klip bo'lib tugadigan qilib qo'ydim shuni. Klipindagi qo'ydirdim shuni. Endi iltimos qildim. Jo'k ko'p ekan deyshti bular. O'xo dedi, buni shundan o'zim bo'lamiz. Ha, dedi, yo, iltimos dedim, mashina boshqa stil bu. O'zimcha endi shunaqa fikr kelgan ekan, shunda qilganimdan keyin odamlar uni davomi qani deb so'roq qoldilar. Filmni. U ashulani eshitishdi. I filmga hamma dedi, filmni davomi qani? Hali qiz o'lib qoldi u yerda. Endi hali bola qiylanib qoldi. Endi haligi Abdushoy haligi nima deydi, dardni aytdi u yerda. Keyin undan keyin ular haligi qo'shiqda ham mazza qilishdi, filmni davomini haq so'radi. Qachon chiqadi buni davomi, qachon chiqadi dedi. Keyin bittasi aytdiki, aka dedi, mashina dedi, davomini qiling. Shu Toshkentda panoramada qo'ysa dedi, milliard pul ishlaysiz dedi. Shundan boshlandi deb o'ylaysiz. Shu hali uxlamaslik boshlanadi-ku, hali milliardni. Hali milliardlik hisob kitob qilib yuboryapman, buni mana qilaman, milliard kelib qolsa deb. Hali kelib bo'ladi-ku u narsa, o'zi yo'q. Xayolda keladi-ku, buni mana qilib yuboryapman, buni mana qilaman, buni qilaman. Ha, bo'lar ekan u dedi. Yig'ishtir qo'shig'ingni dedingiz. Ha, yo'q, ashulani ham aytaman deb, ashulardan ko'nib solmayapti. Shu uni ovola deyapman, hali milliardni. Keyin bundoq hisoblasam yetmay ham qoldi birarda. Shunga ikkitagina qolish kerak emish. Undan shuni qildim, panoramaga olib bordim. Oy stullar bo'ldi. Bilmayman, ancha pul sarfladim. Lekin birinchi filmimda 11 ming dollar zarar qildim o'sha filmda. Masa ko'p reklama qilganmiz. O'zbekiston telekanalida, Yoshlar kanali, u yerda haligi allaqa bo'lardi, hozir Wi-Fi bilmasalar bo'lib ketdi. TV markazi. TV markazi bo'lardi. Undan ketdi. Boshqa haligi press konferensiya qildirdim. Haligi panoramada tikka turib, men ham o'zim ham taqdimot. Shvetskiy stol. Endi Shvetsiyalarda ko'rsa bo'ladi, kinolarda ko'radik. Endi boshqa davlatda habobdi deb o'shaga sarf qilib, chog'ali stollar qilib, hamma televizorlardan, respublikadan hamma keldi, savollar berishdi. Haligi bitta joy bor edi, haligi sigaretni tashlagan joy bor, fuf bo'ladik, grafika qildik. Grafika ham yangi ekan-da bizda. U paytda. U paytda. O, grafikani qalaqagansiz, o'shlarga savollar. Xullas shuna bo'lib, yana filmda haligi qarasam Rustam aka Sadiyevni filmlari haqiqatda o'sha yerda biz endi haligi u sohaga yangiman. Rustam aka milliardlab rostdan topyapti u yerda. Kirayotgan odamni ko'ryapman. Keyin meni nimaga meni qo'limdan kelmas kerak degan fikr kelib. Allaqa yo'q, baribir haligi pul qursin. Pul hamma yo'lga boshlaydi. Shuna qildimda, keyin qarasam yo'q, unaq narsa bo'lmadi. Press konferensiyalar qildik, haligi premyeralar qildik. Undan keyin odamni ertasiga kirishi bor-da, u filmni ko'rgandan keyin premyerada baho berib chiqadi. Keyin ertaga hammaga joy reklama hisoblanadi-da, u ovoz bo'ladi. Zo'r bo'lsa zo'r bo'lib ketaveradi. Bo'lmasa, ha, endi oddiy film ekan-da. Endi balki oddiy film bo'lganda, undan keyin uncha yaxshi odamlar kirmadi. Kirmagandan keyin kelgan menda hali kasallik paydo bo'ldi, hali milliard hali kallamga uraman, ha, baribir qilmasam bo'lmaydi degan narsa, sharmandachilik bo'lmasin dedimda, keyin men yangilik qilishim kerak deb turib, keyin ruh 5-13 ni o'yladim, ujus hech kim qilmagan narsa bu.
Devine bir kitle anakıya ettim. Şuna kadar film olamam desem hamle. Koy sen için biz Özbekistan'da bu. Neydi bu narsa? Ya da emmi kılaman desem külüştü. Başka narsa oldu. Kegi anakadan Kut Sovet'ten şu mahallis buldu. Film boyunca borup kolumu götürdüm. Şu mahalliste. 2000 adam oturup da Donkin alıyorlar da mahallis. Rüşürler, aktörler, uçurdum mahallisi. Şeyim şuna kadar film kısayı bulayım mı? Korkunçluk dedim. Yıklayın dedim. Bir bana ben cevap veremem dedi. Azamat Eke deyip Uşbayat'ta rahisi de. Şeyim şundan kekim doğru vardım da. Sarardan ki şunu koplayamam dedim. Maksatta Ali Aşur'la kop gitti. Şunu buna overak olayım. Şuna kadar kina kirk koyayım. Demek birinci film uzunu oklamayken. Zararla çıkansız ve ruh 5-13 Xudo xolasa o'sha siz orzu qilgan so'mlarni olib kelgan. To'g'ri, undan kelgan edi, uni ikkisini ishlash kerak ekan, bo'lib qoldi, uchini ishlashga deb meni o'zimni san'atim qolib ketdi. O'zim ashulalarim qolib ketdi. Men kinochi emasman. Men havaskorman, rejissor, ali havaskor rejissor. U filmga masalan o'ta bir taniqli aktyorlar chaqirilmaganda. Yo'q. Bitta biz taniymiz, o'sha radio boshlovchi Avazbek Rustamov qatnashgan. Adashmasam. Uni ham ke radiodagi o'zim olib kirganman Avazbek. O'sha filmdan kelgan. Sababchi bo'lganman radio kirishiga. Avaz aka? Ha, lekin talantli bola o'zi, rostdan endi o'zi ham. O'zida bor. O'zida bor. O'zi talantli bola u bola. Ha. O'zini bilib turib, endi haligi radio ochgan akalarimiz endi baribir bu sohani yangilarida endi ular haligi haqiqiy talantli tallol. Sport talab. O'sha paytda tanlolishmagan. Unda tanlolishmagan. Shu tanlolmaganda men o'zim shu olim akamiz bor, shu olim aka intilib o'qilib, olim aka mashhurlik talabli bo'ladi. Ko'tarilib ketadi shu bolani olinglar ishga. Uni o'zi ham biladi, hozir eshitayotgan bo'lsa, Avazbek to'g'ri gapirayotganmi yo'qmi? Avazaga eshitadi. Avazaga eshitadi. Avaz aka, siz viqor bilan yurishni zo'r o'xshatasiz aka. Mazza qilaman ishda. Yo'q, lekin o'zini talanti, men sababchiman, xolos. O'zining talanti bor. O'zining talantini prosta odamni bitta yo'lash bo'ldi. Unda yo'lab qo'yish bo'ldi. Ali, bir insondagi talantni sezib qolib shu o'zi bitta katta aloqada bir shu shuning asosiy ish. Xuddi shu, shuni shunga bir hali yo'lak doshbandi. Men sababchiman, xolos. Bu yog'i o'zining talanti, o'zining nima qilgan. Ustoz Shavkat Jayron kelanlar deganimizda ijtimoiy tarmoqlarga savollar yuborilgan. Aynan shu Ruxsor Teleradio kanalini Instagram sahifasiga bir Ilhom aka video makler ekan. İltimos, Ruh 5-13 filmidagi Ruh rolini ijro etgan Feruza opamiz haqida so'ranglar. U aktrisa hozir qayerdalar? Nega boshqa rol ijro etmadilar? Shuni so'ranglar debdi. Ha, bo'ldi. Assalomu alaykum. Kim dedingiz? Ilhomjon. Ilhom aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? U birinchi seriyada Nigora Akbarova deb sinimiz o'ynagan, o'zi raqqosa bo'lgan, yaxshi talantli qiz bo'lgan. U o'sha birinchi seriyasidan keyin u turmushga chiqib ketdi. Endi haligi xo'jayinlari har xil bo'ladi-yu, u ruxsat bermay qo'ydi. Undan keyin biz aloqamiz uzilib ketdi. Undan keyin 2-3 qismida уже shu Feruza o'ynagan. Feruza endi hozir men eshitishimcha shu Peter taraflarida, Rossiya taraflarida bo'lsa, bir gaplashdik, bir 3 yilmi kim bo'ldi, 2 yilmi, 3 yil bo'lib qoldi. Shu taraflarda u ham u sohada emas. Oxirgi filmingizni ko'rganimizda Avliyo qaynonami degan film. U ham sizning qalamingizga mansub ssenariysi. Yo'q, endi men endi bu yerda bu hikoya edi. U haligi opani hozir ismidan chiqib turibdi. Bu hikoyani eshitganman haligi ozgina bir 15 minutlik hikoya degan. Endi buni kengaytirish albatta men ssenariysini yozganman. Ssenariy muallifi o'zim bunday opa bilan gaplashganman. Zulfiya Mahmudni qalamiga mansub narsa. Ha, hikoyani siz hikoyani video rolikka aylantirgansiz. Hikoya endi haligi hikoya kichkina narsa-yu. Bizni uyimizga ro'molli ayollar keldi deb o'tib ketaveradi-da bu yerda. Ro'molli ayollar mashinada kelib, olib keladi, shunday keladi. Hozir mana uyimikim, bu mashaqamikim deb taqillatib kiradi. O'sha haligi rosa qiyin bu hikoyani ssenariy qilishda qiyin narsa.
Endi bir savol, endi bildik mana. O'ylashimizcha Shavkat Jayronni Ruh 513 kino olamida tanitgan. İnsonlarga. Yo'q, o'zi meni vodiy, men stadionlarda o'zimni mana shohru biladi. Men so'rnikal, sizlar kichkina. Yo, uni men hozir savolim to'g'rilamoqchiman-da. Kino orqali siz tanishadi. 513, Ruh 513. Yo, endi markazi yo'qsi. Ha. Lekin vodiy meni ashulasi deb biladi. Albatta, shu endi Shavkat Jayronni qashq qays qo'shig'i tanitgan asosiy obro olib kelgan. Ha, ha. Taniqli qilgan. To'g'ri savol. Xudoga soldim degan qo'shig'im chiqqan birinchi. Xudoga soldim endi zali o'shga borganmiz. Ma'ruf professionallar atrofidan muzikachilar, Nodir Umarovlar mana Ozod bek Azamov. Hozir aytib bermoqchi edim, keyin yana aytib beraman. Aniq mana shuni. So'rab olib ketgan. Endi men hali filmga o'tib ketgan paytda shunaqa ishlar bo'ldi. Kulishgan bolalarlik professional bolalarga yoqmagan bu bolaga xudoga soldim-da endi hali u paytda kaseta bo'lardi. Audio kaseta. Audio kaseta 60 minutlik edi. Hali yarim albom deb berdi. Shuni oxiriga shuni keringlar, shuni yozib qo'yinglar, to'lib qolagan bitta. Deb turib shu to'ldirish uchun. To'ldirish uchun yozilgan narsa. Men hali kutgan narsalarim hammasi qolib ketib, uni hali Zuka Zapiski berganmanki, Zuka Zapiski birinchiga ko'chirib, ularni bu yoqqa ko'chirib shuna bo'lib ketgan qo'shig'i. Kutmagan qo'shig'ingiz kutilgan natijalarni olib kelgan. To'g'ri, to'g'ri. Ay, yashang. Endi 95-417 raqamlardan hurmatli tinglovchilar, Shavkat Jayronga bo'lgan qiziqarli savollaringizni bemalol yo'llashingiz mumkin va ular javob berishga astoydil tayyorlar. Va dastur davomida jonli ijroda ham bir shingildan taronalarni xudo xolasi eshitamiz, tinglaymiz. Shavkat aka, yana bir savol. To'yga chiqyapsizmi, chiqmayapsizmi hozir? Men o'zi asli haligi bo to'xtab qolgan bo'lsa ham to'ydan men pul topib, kino qilganman. To'g'risi ochig'ini aytaraman, lekin haligi xizmatdor ham kichayib ketdi. Hali reklama qilib qo'ydim, yangilik qilib qo'ydim-da. Endi hozir yangiliklar qilyapmiz. Endi hozir aytib beringlar desizlar, aytib bera olmayman, chunki hozir 15 ta shular chiqadi. Mana bir 3 oy u yoq-yo'qi chiqsa kerak, men hozir tayyorgarlik ko'ryapman. Rostdan bu hali hazakamlar shuni reklama qilib qo'yish kerak emas. Rostdan men tayyorgarlik mana do'stlarim ham biladi. O'shuncha keldi, bo'lmasa kelmadi ular. Shu yo'l albatta to'yga chiqyapmiz. To'yga endi iloji yo'q, uni biz mana shu to'ydan xizmat meni boshqa ishim yo'q. Tirikchilik. Endi demoqchimanki, kino sanoatiga o'tib ketdi, Shavkat aka qo'shiqchilikni yig'ishtirdi degan tushuncha ham bo'lib qolgan odamlarda. Juda to'g'ri, juda to'g'ri. Shuning uchun to'yga aytishyaptimi, hozir o'zi yo'qmi, shu haqida bilmoqchi edim. Aytishyapti, o'zimizni zona Andijon viloyati aytadi. Ko'proq birorda chiqib qoladi, hali Farg'onalardan boshqa joydan, hali bilganlar, Andijonga borib turganlar bilan. O'zi aslida men o'zi shu to'yda to'xtagan yo'q narsa. Faqat haligi reklamasiz bo'lgan narsalik uchun, hali film bilan o'g'ri bo'lganligi uchun bu qisqarib ketdi haligi xizmat doiram. Endi mana hozir endi shu xizmat doirasini endi kengaytirishga qaratamiz, endi shu qilmasam bo'ladi. Endi Bekzodjon, endi men hozir 15 yil 20 yil yo'g'ini aytaman. O'sha 20 yil davr ichida bo'lgan voqealar. U paytda studiyalar yo'q edi, audio studiyalar yo'q edi, ovoz yozish studiyalari yo'q edi. Aynan vodiyda birinchi bo'lib Shavkat akam ustoz Shavkat Records Jayron Records studiya ochilgan. Biz o'sha paytlari mana shu Farg'onadan borar edik, kerak bo'lsa qolar edik, kechasi bilan Shavkat akam sharoitlar qilib berar edi. Kino olinmas edi u paytda. Menimcha o'sha paytlari boshlangan kinoga aylanadi. Lekin Shavkat akam kelar edi kech payt, qalay bo'lyaptimi? U hamma yo'qdi, o'zlari boshqarishardi, shogirdlarni ham hamma yo'qdi. Eshitib olib, yaxshi chiqqan. Bo'ldi, ketaversa ham bo'ladi. To'xtamaydi, kamchiliklar bo'lmaydi, to'g'ilash kerak edi. To'g'ilab studiyadan bir kunmi, ikki kunmi ishimizni bitirib ketardi. Demoqchiman, u paytda ovoz yozish studiyalari yo'q edi. Endi men demoqchiman, savolim, demak, Shavkat aka, siz har bitta narsani ancha oldindan o'ylatgansiz-da va sezarkansiz. Balki men bilmayman, endi avvalo Alloh, lekin ko'ngilga keladigan ishni qilarkansiz. Endi haligi bu sohamiz bo'yicha bo'lsa to'g'ri bo'lishi mumkin, o'zimiz soha bo'yicha. Endi haligi avliyo emasman. Yo, ijodiy tomondan. Ha, ijodiy tomondan. Hali qarashlar. Ha, endi u tomondan ozgina qo'shilaman, lekin sal oldinroq mana bo'lsa degan endi haligi fikr bo'ladi. O'sh tomonlar kelgan bo'ladi bizda keyin u narsalar. O'shaga harakat qilganmiz lekin doim. Endi
kinoda va qo'shiqda e'tiroflarga sazovor bo'lgan nima bo'ldi hayotda? Masalan, Ruh 513 ishladingiz, bir nominatsiyalar deylik, yoki juda katta masalan O'zbekistonda rejissyorlar bor, taniqli. Boy aytib o'tdingiz, shular tomonidan qanaqa bir ijobiy fikrlar bildirildi? Ya, juda sizni bir quvontiradigan, demak qo'limdan shu ish yoki xafa qiladi. Yoki xafa qiladigan. Yo, endi xafa qiladiganlar endi baribir bunaqa narsalar juda ham kam bo'ldi, lekin bo'ladi bu hali negativchilar. Negativchilar bo'ladi. Ular ham kerakda baribir. Lekin Xudoga shukr, Allohga shukr, lekin o'sha filmdan keyin meni kino muzeyga chaqirgan. Toshkent kino muzeyiga shu siz aldaqingizni qo'yinglar dedi haligi. Rasm. Yo'q, rasm emas. Haligi haykal, gips haykaldan haykal qildirib bering dedi. Ruh dedi. O'sha qizni dedi, kelgan haligi bir 3-4 ta anaqa haykal emas, u nima deydi uni haligi yasaladigan narsa bor. Hozir esimda. Personajlarni o'shini yuzi. Yuzini qilib bering dedi. U o'sha paytda 30 milliondan to'g'ri kelardi ekan, men hisoblasam. Bir har bitta har bittasi keyin kulishlarni beringlar, kiyimlarni beringlar, muzeyga qo'yamiz deyishdi. To'g'ri, ochig'i menda u narsaga men haligi mablag' tomonidan biroz mablag' tomonidan boradi, lekin ortiqcha xarajat. Ortiqcha xarajat deb o'yladim. Men noto'g'ri qilgan ekan buni. O'zi berishim kerak ekan, hozir qolardi ekan shu narsalar. Shunaqa kendi Rustam Sadiyev chiqqan, mana Rustam akam, endi qadrli akamiz, ustozimiz. Akam ko'rib o'zi Rustam akam bilan keyin tanishganmiz bu bo'yicha. Rustam aka o'zi chiqib gapirgan buni. Mana shunaqa reklamasiz ham odam filmda syujeti zo'r bo'ladigan bo'lsa, odam reklama kerak emas ekan. Ko'tarilib ketagan bu narsa. Deb o'shunda o'zi televizordan chiqib gapirgan, ta'riflagan. Keyin anaqa haligi ustozimiz bor edi, shlapalik Melis Abzalov. Melis Abzalov O'zbekistonimizni hech ko'k ekan bu degan. Hech ko'k. Hech ko'k endi bilasizlar, hech ko'k haligi ujusi birinchi janrda olib kelgan odam ekan. O'shunga menga ashiq kilishga bergan. O'zbekistonda hech ko'k deb o'zi chiqib gapirgan, men u keyin undan keyin borib assalomu alaykum ustoz deb gaplashganmiz. Agar sir bo'lmasa, endi tor doirada sir bo'lmasa, Ruh 513 dan qancha daromad topgansiz? Normalni bo'lgan, zo'r bo'lgan, to'g'risi. Raqamlarni ayta olmayman. Aytmayman, lekin u yog'ini unga seriallarga sarf qilib yuborganman, hammasini to'g'risi. Xo'sh, endi bora va'da berib o'tganimizdek, ustozimizdan bir chiroyli taronani jonli ijrodan tinglaymiz. Biroz repetitsiya jarayonlari o'tdi, sozlab olindi sozlar va tayyormiz-a? Bo'ldi. Tosh otsalar xamor so'ngdan g'iybatlarin yog'dirib, men hech narsa qilolmadim, Xudoga soldim. Tosh otsalar xamor so'ngdan g'iybatlarin yog'dirib, men hech narsa qilolmadim, Xudoga soldim. Ey ko'r olmaganda ko'zlari, bol olmaganda muzlari, og'ir bo'lsa ham so'zlari, Xudoga soldim. Chiqsalar hamki boshimga, cho'milsalar ko'z yoshimga, turganda ham oshimga, Allohga soldim. Abadi ko'z yummasindan, qaytmay orzu havasindan, Xudoga soldim. Gör qanzlar olmasindan, abadi ko'z yummasindan, qaytmay orzu havasindan, Xudoga soldim. Umid qilib yaxshi kunga, ashno bo'lib yolg'iz tunga, bo'ysunmasdan zo'rlik kunga, Xudoga soldim. Yordam so'rab, yo'qligida kulib qoralab, ketishsa ham insof tilab, Xudoga soldim. Hop!
ابدی کز یومسندن هیت بی آرزو همسندن الله که سالم گر خستلر ölmesindan ابدی کز یومسندن هیت بی آرزو همسندن خدا که سالم تخمت قلسا تخمت دیدم قیمت قلسا رحمت دیدم احر اولار امت دیدم خدا که سالم تخمت قلسا تخمت دیدم قیمت قلسا رحمت دیدم احر اولار امت دیدم خدا که سالم تاشتسلر هم آرتونن غیبتلرن یاغدم من هیچتن سکل آلمدم خدا که سالم Taşatsalar hem ortundan Rivetlerin yağdırı Min kişiler sıkla almadım Hudage saldım Hudage saldım Şahruhge saldım Radyoge saldım Ruhsarge saldım Hudage saldım Yaşaylar, yaşaylar Qoyil, qoyil, qoyil. Ana repetitsiyasi shunchalik. Endi san'atkorga, ustasiga farqi yo'q deydi-yu. Joyida keladi, joyida miqlanadi. G'ayrat ekan buzukining chalishini ko'rdingizmi? Endi o'zining ham ko'rdingizmi? Akord tashashini. Ana ustoz endi qo'shiq aytishini qo'yavering. Rosa zo'r jamoa bo'lgan. Kino g'allash ketib qolmadimi? Yo'q. Bu mana shu haqiqiy show biznes ichidagi ish bo'ldi. Albatta. Ko'rganlar sizlarni Sitora guruhimi deb. Yo'q, lekin mana shu yoshda, mana shunaqa yoshda bu mana shunaqa san'at bilan, tekis ovoz bilan, umuman mahorat bilan ijro etish ham bu mana shu yurak yonib turgan odamning qo'lidan keladi xolos. Bilasizmi, men nimaga qoyil qoldim? Ovoz o'sha-o'shaligiga qoyil qoldim. Mana o'sha aytmoqchi edim-da. Men o'zgarmayapman. Yo'q, o'zgarmagan. Faqat semirganman. Sal qorayibsiz. Aziz eshitishimiz eshitdi. Shu yuguraman, cherezdan hisoblar, har kunda sam yo'q bo'lib qoladi. Cherezdan chiqaman, yuguraman, 7 km yuraman o'sha. Ustoz, endi-da bu ko'rinish o'zgarsa mayli, lekin odamni o'zi o'zgarmasin-da. O'shaligi boshida yordam berganlaringiz mana, o'sha hissiyotlar hozir ham bor demoqchiman. Ilohim bardavom bo'lsin. Mana shunday kechdi keting, kinolar, qo'shiqlar, mana endi qo'shiq san'ati ham yana qaytdingiz, xudo xolasa. Rahmat. Endi shuni ham haliga haq berdik, o'rtoqlar ikkita narsani birdaniga olib ketmoqchi bo'lmasa ekan. Ya'ni doim ikkalasini olib ketmoqchi bo'ldim-da. Kinoni ham olib ketaman. Qo'shiqni ham olib ketaman deb harakat qildim. To'g'risi. Bunaqasi bo'lmagan-ku, yangilik-ku bu ham. To'g'ri. Lekin unaqa bo'lmaydi ekan. Yo kinoni qilish kerak ekan, yo qo'shiqni qilish kerak ekan. Men o'sha kinoni keragicha qilib oldim. Men o'zim qo'shiqchiman, yoshligimdan rubobga borganman, boshqa narsa. Sheral Jo'rayevlar, Sheral Jo'rayevlar mana ustozlarimiz. Ancha buncha odamga bunday nazar tashlaydigan insonlar emas-da. Rahmat shu insonlarni ham shu nazariga tushib, shu jayron anaqani taxallus. Shu taxallusni Sheral Jo'rayev bergan. Nimaga beradi? Mazza qilgan. Beradi-da. U o'zidan o'zi bermaydi-ku haligi. Shu odamni ham bir haligi billa men ham haligi ham kompozitorman, cholaman, anaqalarda akordeon. Klavish haligi kompozitorlikni qilamiz o'zi yoshlikdan shunaqa sozanda bo'lib og'aynilarni bilan katta bo'lganman. Keyin men shu bir yoshlik videolarini ham ko'rganman. Nodir Umarov ustozimiz soladalar, ustoz o'zlari xizmatdalar, o'zingiz ashu aytib turgan paytlaringiz va videolarini qisqa-qisqa ko'rganman. Shogirdlaringiz ko'rsatishgan shu insoningni o'sha u paytda hozir san'atkorlar tilida TS10 deylarida hech kimda yo'q edi. Ana shu paytda ham shogird ekanda TS10 insoning bo'lardi. Ana shunda bitta biz borsak TS turibdi dedik. Shunaqa paytda. Lekin mahorat haqiqatda hozir ham mana ko'rdik, eshitdik. O'sha Begzodjon, qarang ustozni. Demak, hali ustozdan yangi qo'shiqlar, yangi ijodlar xudo xolasi kutib olamiz biz. Albatta. Endi ustoz, sizni mana farzandlaringizdan bormi san'atga qadam qo'yganlar? Yo'q. Ochig'ini aytsam, men o'zi aslida hali qirram ko'pda gapirsam bu jinnimikidan deb o'yladi ko'pchilik-da, to'g'risi. Men sportsmen bo'lganman o'zi. Mana bolalar biladi buni.
Ali kırra geldiği için ben bana kama, ben bana kama diyor hakem de bu adam dedi. Taze işken adam. Doğrusu bu hakikat biladı. Yolla biladı. Biladı. Ya biz trenerliği yapacağım ben taekwondo'da, bokstan. Yordamçı trener bugün ben. Uzun şugurlan gelmesini kabul et. Yani bitti oğlum. Baksör bu oldu. Ha bitti sanatçı bu oldu. Oo. Yani Ali ki ikalasını ben... Aligi birdan gap ketmaganim uchun ikkita o'g'ilga bo'linib ketib qoldim. Endi nevaralar kinochi bo'ladi. Men bilmayman endi bu yog'i shunaqa bo'lganmi, nima bo'ladi bilmayman. Agar asosiysi jamiyatimizga kerakli inson bo'lsa bo'ldi. Biz endi sizdan bilamiz. Xudo xohlasa farzandlaringiz ham yuz yorug' qilishadi va albatta yurtimizni ham mana shu o'zlarini ham sportda ham madaniyat sohasida albatta bir yetuk natijalar ko'rsatishadi degan umiddamiz. Bu albatta sizning yuzingiz bo'ladi. Albatta. Ustoz endi tan olgan shogirdlaringiz kim? O'zingizni shaxsan shu musiqa sohasida dars berib, shu yo'l yo'rg'ilarni ko'rib, so'kib, sizni masalan gapingiz og'ir olmaydi. Ba'zi shogirdlar bor-ku shunaqa. Mana bittasi o'tiribdi mana hozir. Men bilan urushib keldi hozir yo'l yo'lga. Sen bu kuşayıp yetkenden ki, ama taşarırken sizce ya. Ağzımdan da resim bulmuyor. Siz bana not orkulu yapsın, bana doğdu. Yine de şahit ustazdan tarzı edip, Bir tanesi, Nadir Umar'ı azat beydi. Nazarımızdaki koşullarını kılıyken. Bu ağayla beni hem, ustazım desem ama bana. Bunu arası havas kılıp, kettı bu yani. Raşan Bey. Gitarıysa hem, ikalamızı hem ustazımız, özümüzü. Hakikaten bunu haligi, ne dedi haligi? Arxiv katta. Arxiv katta bo'ladi-yu odam shunaqa. Mana hozir mana qo'shiqda ko'rdingiz, bez repetitsiya uje stavkalarigacha tayyor. Tayyor ishlangan. Demak, u ashdi qolarganda, ba'zi qolarganda. Bo'ladi. Qarang, bu ovo rostdan hozir. Hozir bu jorab keldi. Biz repetitsiya qilmadik, ko'rib qo'ymadik. Yo'q-da, zo'r bo'ladi, ishonaring. Bu yerda Shohruq o'tiribdi dedim. U dedim, hali fanat bola bo'ldi. Buzgani tushunadigan bola. Keyin haligi jonligi yaxshida buni haligi bo'lmay qolib sozlanmay qolsa sozlab oling desangiz qiziqarli odamlar eshitadi buni. Hali tayyor chiqib olib gulni orasida shunlatmaylik dedim da men. To'g'risi. Ey. Zo'r. Shuni aytayapmanda masaligi qiliqligi bu yoqda sozlab bu yoqda mana qilib turganingiz odamlarga qiziq. Qiziq albatta qiziq. Tayyor narsadan to'ydi odam. To'g'ri. Yo'q o'zi biz o'zi mana shu xudo xohlasa bu ko'rilganda ham aytiladi biz tabiiylikdan foydalanib nimaga mana shu eshitib turgan odam ham mazza qilyapsizlar ha degan gapni eshitdikda bir ikkita ko'rsatuvlaringda mazza qilyapsizlar necha kishi o'tiribsizlar deydi mana shu narsani o'zimiz yaratmoqchi bo'lgandik to'g'ri xonamiz rostdan tor lekin kim bag'ir keyin yo'q endi masalan chiroyli haligi anaqa boshlabsizlar ko'rsatuv boshlabsizlar men haligi ukam taklif qilganidan ukalarim xursandman Endi bu hali ko'p anliqlar keladi haligi san'atkorlarimiz keladi xudo xolasa. Albatta. Hozir kelyapti o'sha boshlaganim. Biz endi mana ko'rib turgan, eshitib turganlarga aytmoqchi biz Shavkat Jayron ustozimizni men kelishini shaxsan o'zim ham xohlaganman. Keyin rahbariyatga aytganimda ham zo'r bo'ladi. Hali mana shunday tushyaptimi dedi. Eshitdi rahbariyat. Ha, ustoz. Qirralar. Ey, boraganmi hali ham bormadimi? Yo'q. Hali aytganimizda sizni kinoga o'tib ketgan deb o'ylab hozir. Shunaqa, yo'q, o'rtoqlar men kinoda emasman. Men qo'shim ham meni ansamblim bor. Azizlar, mabodo tadbir, yaxshi kecha, xizmatlar, to'ylar bo'ladigan bo'lsa, ustozimiz xudo xohlasa biz ijtimoiy tarmoqda nomerlarini ham joylab qo'yamiz. Ustozimiz hamisha xalqimizning xizmatiga shayligini mana o'zlari ham aytib turibdilar. Alhamdulillah. Salomat bo'ling. Endi ustoz, hozir mana 3 oydan keyin yangi qo'shiqlar chiqadi deyilmoqda. Deyarli bir 15ta qo'shiq tayyor. Yo'q, hali tayyor emas, hozir boshladik. Ha, boshladik. Men uni oldindan boshlaganman o'zi. Haligi skeleti bor-da, skelet qilingan. Hozir bir aniq bir hozir men bir yangi albomdan bitta qo'shiq eshitinglar deb aytib yubora olmayman hozir, lekin aldamayapman. Men Va'da bersam chiqib gapirib men bajaraman aka. Xudo xolasa 2-3 oydan keyin kutamiz. Premyerasini balki o'zimiz qilarmiz radio. Albatta, birinchi mashadan mana ruxsor birinchi meni ijodim bu qadam bildinglar sizlar men boshlaganimni sizlar chaqirdinglar. Shohruz sen buni nima qilding desin. Qattan bilding sen buni.
mijotni boshlab haligi yuragidan bu masala mana qanaqasida san'atda qarilik bo'lmaydi. San'atda yangilik bo'ladi. Kim ekan? 74 kirgan odam ustozimiz Bobomurod Hamdamir kim ekan deb chiqardi shunda. Rosa xit g'umra qasr bo'lib ketdimi? Men shu odamni 4000 dollarga olib kela olmadim. O'rtaga tushib. Men bo'lmasa bitta mashina berganman. Andijondalik nesi chiqqan paytda bolam menga mashina bergin deb Toshkentda studiyada ko'rishib qoldi. Shuni oberdi dedi, bo'ldi, ustoz dedim, keyin keldi. Keyin oradan mashinani olib ketdi, ishlarini bitib berdi endi ustoz. Oradan bir 5 yil o'tgandan keyin, keyin hali kim ekan chiqqandan keyin men telefon qilyapman endi, birov shuni gaplashaylik deb qoldi to'y. Dedi keyin ustoz dedim, men sizga eslaysizmi, men sizga mashina olib berganman, endi yosh katta yurishlar, hali eslab chiqib qoladi. Men palonchiman, mana qilganman deb eslatdim unga. Bo'ldi bolam dedi. Shu dedim xizmat bo'ldi shuni. Iltimos, shuni kelib desam, voy men bolam yoshim katta, men perevaldan o'tolmayman u yerdan. Nima qilib yurolmayman mashinada dedi. Dedi keyin yana nima qildida, yana stavkani ko'tardik, 1000 dollar qo'shdi yana. Ustoz dedim, mashinaga qo'y bermasiz bo'lmaydi, samolyotlarni ham qo'y beraman dedim. Desam men samolyotda qo'qaman. Xullas kemadi. Demoqchiman, bu yerda undamas haligi aldaqasam emas. Odamni haligi qalbida bo'ladi. Chiqish. Bu Allohdan keladigan g'oyibona ko'rinmaydigan narsa-ku, bu musiqa. Bu narsalar eslatadigan narsalar-da, bu g'oyibona narsalar. Yoshda emas. Yoshda emas. His qilish. Bunda his qilishni boshda desam. Yoshda emas bu. Bu san'at shu odamni mana men ko'p gapirdim, bir ikkita san'atkorlarga ham gapirdim, o'zim qadrdonlarim. Hozir ular ham uyg'ondi meni gapimdan keyin, motivatsiyamdan keyin, to'g'risi. Unda bo'lmaydida, odam yangilik qilish kerak. Yangilik bo'lsa, yangilik to'xtamay ketaversa, sizni mungingizni, ovozingizni radioda eshitadi, ko'rmaydi-yu. Zo'r mung chiqaring shuni, toping. Odam yoqtirib qo'ygandan keyin siz 87 ga kirasizmi, 107 ga kirasizmi, uni farqi yo'q. O'zingiz eshitadi ovozingiz. Eshitadi, ovozingiz eshitadi-da, ovoz. Siz kerak emassiz, u sizni nima qiladi? Qo'shiqda aytgan kim ekan deb bir ko'rib qo'yish mumkin, lekin bari qo'shiqda eshitadi-da. Ha, shu qo'shiqda eshitadi-da. Qo'shiq uchun qarli bo'lmaydi. Bizda ko'proq shu Andijonda, vodiyda ko'proq men yoshim o'tib qoldi, xijolat bo'ladi. U noto'g'ri narsa. Bor, lekin haqiqatda mana ustoz aytmoqchi, o'g'lim yo bolam teng qurlarni oldida qo'shib kuylashga xijolat bo'laman deydiganlar bor. Bizda shu. Ha, shunaqa hali andisha qiladi, andisha qiladi. Dichaligi xijolat bo'ladi. Voy, bolam oldida xijolat kelay qo'y, olmay qo'yib bo'pti hali. Deb qo'yadiganlar hozir ko'payib ketgan ustozlar. Endi bilmayman. Ularni misol mana ustoz bitta narsa o'tgan safar ustozlardan ham so'radik. Mana Andijon, Farg'ona viloyati, Namangan viloyati, mana uchala viloyatda san'atkorlari. Men doirachilariga mazza qilaman-da, misol. Mana shu gitaristlari ham oshlari bor, vodiydagilar. Mana oshi bor. Endi misol xonandalarga ham bir qaraqadir shunaqa bir oshlar tashkil qilsak bo'ladimi, bir kechalar bir-biri bilan tanishib olsa, bir yoshlar, kattalar. Endi har doim shuni gapiraveramiz, hech qilmaymiz-da, endi bu niyat bor. Sababi ming nima bo'lgan taqdirda ham bir-birini viloyatiga, bir-birini shahriga, baribir to'yga borgandim deb oqibat qilish uchun, keyinchalik bir buyoqqa kelib qolsa nima qilish uchun, qo'llab-quvvatlash uchun demoqchiman ustoz, sizda mana shogirdlaringiz bor. Mana shu shogirdlaringizni shu nima deydi, bir qanaqadir bir yetuk inson bo'lishi uchun siz mehr bergansiz yoki bermagansiz, shunaqa shogirdlaringiz bormi? Haligi sizga indamasdan turib men ustozim deydigan, yoki har doim sizni oldingizga kelib turib hech nima bo'lmaydigan, haligi bir amal, to'g'ri ish amalga oshmaydigan. Haligi 3-ta toifaga ajraladi-da, bunaqa odamlar ko'p, haligi ustoz deydi-da, o'zini ishini bitirish ustoz deydi birinchisi. Ikkinchisi ustoz deydi. Shu ustoz yaqinda moda bo'lib qoldi-da bu. Bir 5 oddiy gap bo'lib qoldi. Oddiy gap bo'lib qoldi. Assalomu alaykum ustoz. Men uni taniyman, u odamni. Assalomu alaykum ustoz. Bu ashulda yaqib qoldi shuni.
Açı bularamız toz da bir yani kıynalmazdan zor yedi telefon kılın. Bir eşit ayı geliş yok. Kimsen diyemem ki kimsen sen. Ali Şiril Cüreyip bu ustazımız hakiki hizmetini kıyamız. Kürlüsünden yalnız geliyorsa kasımını giydirgenmiz. Hizmetini kürlüsü olsa uçurttuk kolumuzdan ki yarısı borup. Yordam beri yalnız başkanası. Nürünle gelmiş ya hamra kuluk gerek. Hamra kuluk bulan beni sazanla buluyorken var. Onamı sakla, dostla bedem edem. Önemli amacılardı, bu özümüz çok yalnız amacım. İki içki de böyle kalp olarak çıkıp olsa hali ki, hali arkipten aşıp benim mali ki. Siz zaten korku hiç ki ne, rolun burada çok yalnız adam benim ben. Neler diyeyim ben şimdi? Şimdi her kıl adam varken de hazır mı da bu konu bunlar? Hani günü utken sefer Murat İbrahim ustası kegenleri de ettiler. Öyle dedi. Ustoz shogird tanlamaydi dedi. Shogird ustoz tanlaydi dedi. Misol uchun dedi, mana dedi, Sodirxon ushog'ini o'rganish uchun qaysidir ustozimiz Orifxon Xatamovmi, kimdir? Kimdir dedilar, 1 yil. 1 yil yashagan ekan Sodirxon ushog'ini o'rganish uchun. O'sha lelna bo'ldi. Endi shogird mana bo'lish kerak o'rtoqlar, masalaniki hozir ustoz deb telefon qilyapti. Tilini uchida. Tilini uchida hozirgina tanimaydigan insonlarga bir murojaatim. Telefonunu kıyanlardan ki aldın telefon kılıştan aldın birinci geliyle asalamu aleyküm deyip topiler birinci topu bir görüşüyle yapmış eyleyip sizler özü kimsiler bir sanat ilerdi köreyle bir ayet köreyle kimge hop deyip ben kimge hop deyip biz soramazsan koşuklar hiç güle gelenen var mı ustaz? Var buna kadar var indi hali ki biz hali ornağımızımız ciddiyene kadar üstün gelip indemek yani indi gelip yok lakin onu aylan köpeler kıvarış kolumdan kelerle ya. Yani o zor çıkıyken balo bosa mehle cici sal polunu yıkıvası hiç olmasa yaramını derim. Aklı bosa değil. Polunu yıkıvalarsın sal hiç olmasa yaramını alamızı. Mehle hamas ne yapayım mı? Hamas ne yapayım mı? Zümüyem yıkılıp gitmez ki. Ya elbette hazırlı. Lekin yani mehle çıksın biz talep talep dolmaz. Biz hala ki yolda bir işimiz geliyor. Uzun hemen konu koydası var. Peki o da birinci oğlunu o da buluş gereği. Hürmet buluş gereği, o da buluş gereği. Asalamu aleyküm de geliş gereği. Usta deyişten oldu. Bir hizmet tıkmış gereği bana şirketim etken de. Rostan da bu şirketim. Nülçü bu olanlarda yaman görerken aşırlaşılarda degen fikir köpçülüğü de aylan geldi bu narsalar. Bir payetler. Bir payetler şuna boyu. Peki şirketim bir yine geldi bu narsalar. Hem fakat bu arada şimdi şovitler maşı ayağı ki ya hatta boltanın uçumuna uğrayken de olmasa hiç bir şagirdler var şuna kapredim ne yani ki hakiki haber aladı gen yani şagirdler hem var yani güde köpü hazır ake hani ki niye ses mi dedi doğrusu doğrusu neydi salamet bulayım mazakli rahmet şimdi sal yani kayfiyat ko'tarish uchun albatta to'ylardagi bir qiziqarli voqealarda maza qilib o'zingizdan bir kulasiz hozirgacha eslasangiz bo'lganmi shunaqa voqealar endi bunaqalar вообще ko'p bo'lgan endi bizda hozir bular ham kulsa kerak xullas bizni inomaka deb inomaka Mamadaliyev Battaxon Mamadaliyev ustozimizni endi meni mahallam bo'ladi endi ustozni duosini ham olganman inomagaman bu ustozimiz hurmat qilaman haqiqatda san'atlari zo'r haqiqatda endi bu hali hazil narsalarda bir kulgili narsa aytinglaru keyin inomagam sal hali qismni kamroq berardida to'g'risi to'g'risida haligi borsak mana bu hammasi birga ansamblimiz men cholaman u yerda borguncha rosa yalinadi ha borguncha mana shu yalinib yani tuğde... Tuğde gelsin ya abgeler. Tuğde gelsin ama Hayrat Bey siz bağımın siz bağımın yani hani muzika çıkıyor ola diyor. O kısımda kemberisinin muzika çıkıyor. Böyle durup onu gibi unamaya koyar. Değil mi? Unamaya koysa tuğde gelsin bunu başla bir lan. Yani onu gibi tutturup koyar diyor. Ben hadi siz kim? Unamaya. Böyle o inanmayan torlardı. Sağsa bir iş çıkarı. Bir iş çıkarı. Sağsa bir iş yani bir usul etilçi tağa vardı, rahmetli, joylar cennette basın tağamız. Şeyin o
uyan bizge gapımızga qoşulup haligi biz yig'idik-da endi ansamblni yig'ib usul etilishi topdik. Hali topu chiroyli ansambl bo'ldi. Va Ravshan aka haligi Hojiqulovlar shular chiroyli ansambl bo'ldi. Undan keyin qismda Ravshan aka ham qiladigan bo'ldi Hojiqulov. Siz ashula chiqmasin deyapsiz-da biz. Sozanda hamma haligi sozanda qisi katta yoshi ham i hammaga haligi kerakli summani o'zi biladi mehnatiga. Hopizniki baribir birinchi o'rinda turadi. Lekin mana shu qism degan shunda yuramiz dedik. Короче. Qisqasi shunda yuramiz dedik. Ha bo'pti dedi. Ya'ni bir 3 kunmi 4 kun to'g'ida bir 10 kun chidadi u. Majbur. Inomaga uzr endi ustoz. Kulyapti. To'g'risini aytib. To'g'risini aytib qo'yib. Keyin bir kun to'y bo'ldi-da, to'y yaxshi bo'ldi. Qismni bir qismni berib turib Shavkat be dedi, Shavkat dedi, inomaga nima qism olsin, siz bemasa men qo'rqaman. Sekin kreni yoqdan. Demenga berdi. Men berdim, men olib chiqdim-da, mana to'g'a dedim, shep berib yubor desam. Ey, buni razmer ekanmi buni? Bu bo'lmaydi bu, qani Inomjonda o'zi kirdi ichkariga. İnamcan dedi bu polis dedi talepke cevap vermedi bu dedi. Bu hazırki ortalığı körtür müyüz biz? Psikologumuz biz. Bu bir dedi. Bu bir. İkinciden çöntenizde çüşerken pullarda bu oradaki taşamayasız dedi. Bu iki dedi. Güzel tutturken geldi. Hamiyat güzel tutuyor bu. Şeyi bundan kegen bu dedi. Ayı çöntede pullardı biz ası koldum de çimçilav oluyapsız dedi çöntede sasa dedi. Bu üç dedi ben çikettim dedi. Çıkıp hani köşede bolla abla gevlasım de girsem inancam bu onları da kere kendi. On bir tane sana de kere kendi. İnancam bu on bir üçü de kere kendi. On bitti sabab. Sabab, on bitti sabab da tekene geldi. Ve üçü de çiket oldu mu? Bana üç de oldu, kendime çıkıp. Bolla ablan yaplarım da kırsan toka. Bu on bir balan da gerek. Vay. Ustoz bir savol deyin, o'zasi mana qism to'g'risida ketib turgani uchun endi astag'firulloh o'zi ko'p kulib yubordi. Yo yo endi aka kayfi. Malimiz olaversan. Endi sozanda bo'lib, men ham yurganman. Mana sozanda bo'lib, xonandadan pul olishni bilaman-da. Endi keyin xonanda ham bo'lib ko'rib, pul ham berib ko'rganmiz-da. Lekin hozirgi kunlarda stavka degan narsa ko'payib ketdi. To'g'ri. Ana stavkaga qana qaraysiz? Mana misol bir musiqachini falonchi bir o'zini belgilagan summasi bo'ladi. Ana shuni bunga shohru mana qaray. Men qarashim aytdim. O'zingizni fikringiz. Meni fikrim bor bunga. Haligi san'at yaxshi emas odam reklama bilan ko'talib qolganlarni bu vazifasi bu. Stavka qo'yib qo'yadi. Agar yaxshi o'zi san'ati zo'r odam bo'lsa stavka qo'ymaydi. Nimaga? U san'atni xohlaydi. Pulni o'ylamaydi u. Qancha bo'lsa bolalarni chiroyli qilib xursand qilish bo'ladi. Meni fikrim bu. Endi oxirgi savol ustoz. Bugungi kunda yosh san'atkordan yoki tanilgan san'at kimni tinglaysiz oxirgi marta yoki tinglayapsiz? Ko'proq. Ko'proq. Qaytarib. Men to'g'risini aytaman. To'g'risini aytsam, men Yulduz Osmonovani harakatini yaxshi ko'raman, ustoz. Ha, iye. Degan frustratsiya bo'ldi. U ham to'xtamaydi yo'lamda. Men haligi ijodkorni yaxshi ko'raman. Tinmaydi. Keyin haligi Jaloliddin degan bola chiqibdi. Ahmad Ali. Ha, o'sha bola ham harakat qilyapti, maladis. Maladis, harakatchan. To'g'ri. Yoshlardan men hozir yoshlardan mashlarni bilyapman. Men ham endi hali kino odam o'tganim uchun balki bilmayotgandirman. Lekin hozirgi quloqim eshitadi. Hozir to'g'ri eshityapsiz ekan. Hozir shu insonlar ijod qilayotgan insonni ko'proq eshitasiz-da. Shuda, qolgan odam yo'q, ashu bu eski narsalar bizga o'xshagan, shu yuribdi, to'g'risi. Yashang ustoz, salomat bo'ling. Endi ustoz, to'g'risini aytamanda. Bizga ajratilgan vaqt nihoyasiga yetdi. Deyarli 2 soat gaplashdik. Rahmat. Ko'rsatuvimiz, ya'ni eshitirishimiz, ko'rsatuvimiz haqida bir fikr. Qanday bir taassurotga ega bo'ldingiz? Qanaqa bir kayfiyat berdi?
savollar umuman saviyasi va muhit haqida. Rahmat ukajonlar, lekin ajoyib bir haligi bemalol narsa bo'ldi-da, lekin tor doira deganlar uchun men xolagan narsamni gapirib tashladim to'g'risi. Lekin sizlarda shu tor doira ko'rsatuvlarga omad tilayman. Har doim juda ham chiroyli. Men mazza qildim, rostdan. Mirzo, bolalar ham. Kelganingizga afsuslanmadingizmi demoqchi? Uzoq yo'ldan keldingiz mana. Hali mashinada qaytib turib. Ay, o'rnasi. Muxlislarimizga bir yaxshi niyatlaringiz, o'zingiz muxlislaringizga qolaversam, tilaklar. Endi muxlislarimizga assalomu alaykum yana bir marta, o'rtoqlar eshitayotganlar, qadrdonlar, opalar, akalar, singillar, ukalar. Endi men rahmat vaqtingizda avvalo ajratib eshitayotganingiz uchun. Endi biz sizlarga va'da beraman, xudo xolisa yangilik bilan albom bilan kelamiz, juda chiroyli qo'shiqlar bilan. Xuddi mana shu yerda ko'rishamiz. Kelaman, xudo xolisa, endi unda yangilik bilan kelamiz. Xudo xolisa, rahmat. Doim xonadoni tinch bo'lsin, sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Birinchi tinchlik aka, tinchlik bo'lsa hamma yo'q bo'laradi aka. Chiroyli bo'ladi, xonadonlar tinch bo'lsin, o'ylagan maqsadlariga yetishsin hammasi. Aytganingiz kelsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Ilohim. Doim sizlarga mana ko'rsatuvlarga baraka bersin. Men haqiqatdan ham do'stlarimiz bilan mazza qilib o'tirdik. Yozildi haligi. Bitta skemegada bitta tanish bilan ko'rishib qolasizmi? Shaqir. Xuddi shunaqa, xuddi shunaqa. Yashang. Rasmiyatchilikdan yiroqroq. Ko'rsatuv. Mana haligi qo'lini mana qilib yorma. Tuk tuk tuk. Yo'q. U motor gapirib o'rayapti debatda. Hozir men xolagan gapni gapirib tashlab. Bizda unaqa narsa yo'q, shuning uchun ham tor doira. Shuning uchun ham tor doira. Bu tor bilan doirami yo u tor doira? Tor doira. Tor doirada tor doira. Tor doira. Tor bilan doira. Bu endi bu suhbatlarimiz qaysi bir yangi chiqayotgan san'atkorga, umuman san'at sohasidagi vakillarga baribir ustozsiz, qaysidir tavsiyangiz motivatsiya bo'lishi mumkin, qaysidir kamchiliklarni o'sha bartaraf etishi mumkin bu suhbatlardan keyin. O'zidagi kamchiliklarni. Ha, shuning uchun ko'plab asosan ustoz san'atkorlarimiz taklif etyapmiz. Anundan keyin sekin yoshlarga navbat kelaveradi. Albatta. Biz bundan juda ham xursandmiz. Bugungi fikrlar, bugungi savollarimizga olingan javoblar uchun va muxlislar uchun Ruxsor radiosini doimiy tinglovchilari bor, qadrdon tinglovchilari bor, o'sha ochilgandan beri tinglaydiganlar bor. Bir daqiqa zum qo'ymasdan barcha-barchalarga minnatdorchilik bildiramiz bizga hamrohlik qilib. Endi yana bir narsaga uzr so'rab qolamiz. Hozir bu yerda 78 ta qo'ng'iroq bo'ldi, javob bera olmadik chunki o'zimiz savolimizdan ortmadik, shuning uchun qo'ng'iroq qilganlardan uzr so'rab qolamiz. Endi o'zi qildi birozdan. Ko'rsatib qo'ying, ko'rsatib qo'ying, ko'rsatib qo'ying. Ey, hazillashib qo'ying. Bo'ldi. Propushing. Vaqt yetmay qoldi-da, shuning uchun o'zimiz savolimiz bor. Sen bo'laveramiz yo'q, qilishmadim birozdan. Yo'q. Ya ustoz, biz mana bizda aldov yo'q. Qarab-qarab turdim. Nima olmayaptiki, nima olmayaptiki? Gaplarni bo'lgim kelmadi-da, keyin savoldan savol ulanib ketib qoldi javoblarda. Shuning uchun xafa bo'lmaysizlar, endi keyingi dasturlarimizni yana albatta taklif qilamiz sizga. Suhbatimiz bu yakuni degani emas. Hali chalalari qolib ketdi, berilmagan savollar ko'p qoldi. Albatta. Shuning uchun barchalarga rahmat ustozlar, umringlar uzoq bo'lsin, ijodlarga muvaffaqiyatlar, kelajakdagi rejalar amalga oshirsin. Biz ham guvohi bo'laylik. O'sha 3 oydan keyingi premyeralarda biz ham qatnashaylik. Xudo xolasa, albatta kelamiz, premyerani shu yerda o'tkazamiz. Albatta. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Aziz teletomoshabinlar, qadrli radio tinglovchilar, bizga ajratilgan vaqt mana o'z nihoyasiga yetdi. Tor doira eshitishni muntazam kuzatib boring. Xudo xolasa, shunaqa bir san'ati ulug' martabasi ulug' insonlarni taklif qilishda davom etamiz. Shohru Mirzo Xaniyev hamda Begzod G'ofurov, hamisha sizni xizmatingizdamiz. Dasturimiz so'ngida bir chiroyli jonli ijroda qo'shiq tinglasak nima deysiz? Bo'ladimi? Bo'pti. Baribir jonli, jonli. Bor bizda hozir qo'shiqlaringiz bor. Jonlidan keyin qo'shiqlaringiz ham qo'yib beramiz. Hozir ana qayt nimalar, gaplar ko'payib ketdi. O'z jonli aytadimi? Oldin ham aytishgan, hozir ham aytishyapti. Kerak bo'lsa. Biz bekorga taklif qilganimiz yo'q. Yo'q, o'zi biz haligi panogrammadan qo'rqmaymiz. Haligi adashib ketib qolaman, qo'yda qo'rqaman, to'g'risi. Lab to'g'ri kelmay qolishi mumkin. O'zim haligi noto'g'ri aytib qo'ysam, og'zim boshqacha qimirlab ketadi deyman, qo'rqaman, to'g'risi. Yasin, qaysi qo'shig'ini taqdim etamiz? Bu mana haligi xalqimiz taniganidan aytaylik deyapman men. Bu biz aslida sal quvnoq. O'zimiz ham mazza qiladigan qo'shiq. Va asta qo'shig'ini aytamiz, ana undan keyin esa qo'rqaman degan
taroningiz bor ekan adashmasam. Qo'rqaman. Keyin eshitiramiz. Audio. Seni yo'qotishdan qo'rqaman. Ha, studiyaning varianti. Ha, bo'ldi, uni qo'yib yuborasizlar. Voy, asta bunaqa masta. Asta bunaqa masta. Odamlar insofni yo'lga qo'ylaring. Salom bersa sekir asta. Halik oling orasta. Şekerden şirin bolsun sözlerin. Assalamu aleyküm desa asta. Alik olin bir pasta. Şekerden şirin bolsun sözlerin. Hey. Hop. Hop. Şahmi gedo berber borar joyu görədir. Farkı yok ki uzun pas bu boyları. Savdagar tarazdan, xaridor pul orasidan vurup qolishlaring ahir qo'ylaring. Savdagar tarazdan, xaridor pul orasidan vurup qolishlaring ahir qo'ylaring. Vay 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 asta bunaqa masta. Asta buna kamasta, insanlar insafına yolga koyların. Salam desi sökün asta, elik anı yar asta, şekerden şirin dolsun sözlerin. Assalam aleyküm desi asta, elik anı yar asta, şekerden şirin dolsun sözlerin. Ha, hop. Turup hojayın, borçun dayın betayın, koşu koşudan er izle gene yanlar. Köpeğim aktı külseyin, hey birisine aitayın, öz yarige hiyanatkâre yallar. Köpeğim aktı külseyin, hey birisine aitayın, öz yarige hiyanatkâre yallar. Vay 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 asta buna kamasta, asta buna kamasta. Şahruk, insofni yo'lga qo'ylaring. Assalomu aleyküm desa asta, alik oling orasta, şekerden şirin bolsun sözlering. Salom bersa sekin asta, alik oling orasta, şekerden şirin bolsun sözlering. Ey şekerden şirin bolsun sözlering. Kıyamdan şirin bolsun sözleri. Yaşa, zor, zor. Sağ ol iler. Oyl. Çıda geniler uşun rahmet. Zor, söz. Kusayım asın. Kuda kalasam. Salam olsun. Rahmet, sağ ol iler. Uzilen ihtiyat kıyılar. Korka mantar onası ustozimizdan dasturlarimizga yakun narsa beradim. O'zingizni ehtiyot qiling. Bekzod G'ofurov, Shohruh Mirzo G'ani xizmatingizda bo'ldim. Kelgusi dasturlarimizda yana g'oyibon uchun shunga qadar o'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat Bekzod Shohruh. Ey rahmat. Bilmadim o'ngimni yotishim. Canım uygun işten korkamın.